Ko'rmagunimcha ishonmayman degan fraza bor-ku. O'shani noto'g'riligini hozir sizga isbotlayman. Flamingoni bo'yniga chizib qo'yilgan X ga yaxshilab qarab turamiz. Faqat oxirigacha qarab turing. 1 sekundga ko'zingizni ochsangiz ham eksperiment shundoq buzilib ketadi va videoni boshdan ko'rishingizga to'g'ri kelib qoladi. Xo'p, ko'rib turganingizdek, попугай pushti, розовый rangga bo'yalgan, а flamingo bo'lsa yashil rangda. Eksperimentning eng qiziq joyi shundaki, hozir men rasmdagi ranglarni shundoq olib tashlayman va miyangiz mana bu rasmdagi ranglarni o'zi to'g'rilab qo'yadi. То есть flamingolar tabiatda o'zi pushti bo'ladi. O'shaning uchun hozir rang olib tashlagandan keyin ko'zingiz flamingoni pushti ko'radi. To'tini bo'lsa yashil ko'radi. Chunki основном endi to'tilar yashil bo'ladi. Eng qizig'i, o'sha aytganimdek, rasmda umuman rang qolmagan paytda sizga shunaqa ko'rinadi. Vaqt ham bo'lib qoldi. Давайте eksperimentni eng qiziq joyiga o'tamiz. 3 2 1. Mana ko'rib turgan rasmingizda hozir umuman rang qolmadi. Rang yo'q. Lekin miyachangizni o'zi shu rasmni rangga to'ldirib qo'yapti. Agar bu gipnozchamiz ishlagan bo'lsa, laykka shundoq qizartirib qo'yasiz. Va albatta Sardor Shteynga bundan ham qiziqroq videolar uchun подписка tashlab qo'yasiz.